Assalomu alaykum, hurmatli Oltin Ko'l nomer 1 kuzatuvchilari. Bugun sizlar uchun maxsus Andijon moshina bozoridan yaxshi narxlar, arzon moshinalarni qo'yib beramiz. Kuzatib turasizlar. Oltin Ko'l nomer 1 obunachilari, obunachilari, sizlar uchun Mercedes shu udari, konditsionerlari bor, gazlari qo'yilgan, 2018-yil, 204 ming yurgan. Mana mashetlarida ozgina ketmosi bor ekan. Eshigi qulflagan, bo'lmasam salonni ham ko'rsatardik. Mesrullari qo'yilgan, start stoplari bor. Тонировка larda ruxsatlari bor ekan. Olib minadigan Matiz ekan. Assalomu alaykum. So'rab kelayotgan bo'lsanglar, bunaqa Sizlar uchun bizga Li nomli 96 2025, 750 kilometr yurgan. 8,5 ga qo'yaman. Sumkalari bo'lgan, gazlari bor. Salon holatlari o'ta ideal. Xolos Minas degan Damas ekan. Obunachilar uchun 8,5 deyishyapti. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Telefon raqamlari mana 97 3 9 00. Hurmatli obunachilar, biznes uchun degan Damas ekan, mana. Tayyor Damas. 18 147 ming yurgan, klapan, gazlari bor. 13 yumshoq balonlari qo'yilgan. Salon holatlari ham yaxshi ekan. Краска si narigi tomonda bor ekan ozroq. O'zinglar uchun tekshirtirib olasizlar. Mashinani holatlari, xudo xohlasa, go'zal. Xo'p, aloqa uchun telefon raqamlari 88 233 06 08, bemalol telefon qilib gaplashsanglar bo'ladi. Hurmatli obunachilar, 2015-yil narsa Nexia 2 chiqib qolibdi mana. Atigi 5000 kilometr yurgan ekan, 10 yil saqlangan mashina, 2015-yil. 5000 yurgan. Salon holatlari hidi kelib turibdi. Salonni, mashina yangi mashina. Olib minadigan yeri ekan. Narxini 8000 gacha qo'shib bersa, berib yuboramiz deyapti. Telefon raqamlari nechi edi, telefon raqamlari? 99lik. 99lik. 904. 999 904. 17 71. 17 71. Telefon qilib bog'lansanglar bo'ladi. Nechi pul ekan sizlar?